doimiy quloq og'ishlariga shikoyat qildi. Tekshirib ko'rganimizda ikki tomonlama quruq miz temperamenti aniqlandi. Demak, bemorimiz 14 yoshda, ota-onasi shikoyatidan eshitish juda ham pasayib ketyapti. Shu uchun ikki tomonlama tempanoplastika endoural operatsiyasini taklif qildik va hozir mana o'ng quloq pardalari ko'rishlari mumkin. Почти total perforatsiya kalsinat aniqlanyapti, qotib qolgan qismlari. Hozir quloq pardalarini yamaymiz. Operatsiyamiz yaxshi o'tdi. Quloq pardalarini tikladik, suyakchalarning ishlashi yaxshi ekan. Xudo xolisa eshitishlar yaxshilanadi. 20 kundan keyin gubkalar olamiz.